savol iddada o'tirgan ayolni nikohlab olish mumkinmi agar mumkin bo'lmasa vaziyatning yechimi qanday bo'ladi ming afsuslar bo'lsinki dinimiz ahkomlarini yaxshi bilmaganimizdan unga amal qilishga tuzukroq o'rganmaganimizdan juda ko'p noqulay holatlar yuzaga kelayotgani hammamizga aniq ochiq va ravshan jumladan ba'zi bir kishilar iddada o'tirgan ayollarni nikohlab olish ishlariga qo'l urmoqdalar bu mutlaqo noto'g'ridir chunki eridan taloq orqali yoki o'lim orqali ajragan xotin iddasi chiqquncha ana o'sha o'zining sobiq erining ixtiyorida bo'ladi uning haqqida turadi eri o'lgan xotin to'rt oyu o'n kun yoki homilador bo'lsa homilasini tuqqunicha idda saqlashi kerak taloq qilingan ayol esa hayiz ko'radigan bo'lsa uch hayiz ko'rib pok bo'lgunicha bo'lmasa uch oy muddatida idda saqlashi kerak va iddani o'ziga yarasha hukmlari bo'lib ana shu hukmlarni eng ko'zga ko'ringanlaridan biri iddada o'tirgan ayolga sovchi ham qo'yib bo'lmaydi ochiq ravshan yo'l bilan va uni nikohlab olib ham bo'lmaydi agar bu ishlar qilingan bo'lsa o'sha ishni qiluvchi kishilar katta gunoh ishni qilgan bo'ladilar bir odam aytaylik nikohdan keyin taloq qilingan ayolni iddasi chiqmay turib o'ziga nikohlab oldi bunda kitoblarni qaraydigan bo'lsak muatto nomli imomi molikni kitoblarida bunga bir dalil keladi chunki qur'oni karimni qarasak bu masalaga javob yo'q u narsa ya'ni bunday mayda masala u vaqtda bo'lmagan shuningdek payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni vaqtlarida ham bu masala oriz bo'lmagan shuning uchun birinchi marta bu masala hazrati umar roziyallohu anhuning vaqtlarida oriz bo'lgan ekan tulayha al asadiya degan ayol rashidu saqafiyni xotini ekan o'sha şey, rashidu saqafiy tulayha degan ayolni taloq qilibdi u ayol iddasi vaqtida bir kishiga erga tegibdi bu xabar umar ibn hattob roziyallohu anhuga yetib borganda u kishi u ayolni olib kelib unga ham uni eriga ham darra urdiribdilar keyin oralarini buzib nikohlarini fash qilib buzib mana shu sizlarni jazolaringiz qaysi bir xotin o'z iddasi vaqtida nikohlanib erga tegib olsa va unga ikkinchi marta uylangan odam duxul qilsa ya'ni eri xotin bo'lib yashasa ular eri xotinlik ishlarini qilsalar oralari ajratiladi va u ayol avvalgi birinchi eridan qolgan iddasini oxirigacha yetkazadi keyin ikkinchi eridan qolgan iddasini ham oxirigacha yetkazadi debdilar agar ikkinchi er u bilan eri xotinlik sifatida yashamagan bo'lsa faqat nikoh qildirib qo'ydiyu lekin duxul bo'lmadi eri xotin bo'lib shar'iy yaqinlik qilishmadi shunda ikkinchi er yana qaytadan unga sovchi qo'yib rozi bo'lsa uylansa bo'lar edi agar ikkinchi er nikohdan keyin uni xotin qilib birga yashashgan bo'lsa duxul bo'lgan bo'lsa eri xotinlik ishini qilishgan bo'lsa unda ajragandan keyin ikkinchi er haligi xotinga qayta abadil obod -abad, uylanishi mumkin emas degan gapni aytgan ekanlar ammo bu gap nihoyi emas ekan yana kitoblarni qarasak sunan nomli kitobni o'n birinchi juzi bir yuz o'ttizinchi sahifasida quyidagi ma'lumotlarga ega bo'lamiz bu ma'lumotlar abu hanifa rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan ma'lumotlar ekan u kishi hammaddan nahaiydan rivoyat qilgan ekanlar o'shanda nikoh ya'ni iddasi paytida erga tegkgan xotinni ikkinchi eri bilan uni orasi ajratiladi u ayol ikkinchi erdan mahr oladi chunki uni xotin qilib yashagan noto'g'ri shaklda bo'lsa ham keyin ayol birinchi eridan iddasini to'liq o'tiradi ikkinchi eridan ham iddasini o'tiradi keyin ikkinchi er xohlasa yana qaytadan unga uylanishi mumkin degan ekanlar unda hazrati umar roziyallohu anhuni uylanib bo'lmaydi abadul obod -abad, degan gaplari nima bo'ladi degan savolga e, mujohiddan kelgan rivoyatni aytishar ekanki hazrati umar bu gapni hazrati ali ijtihod qilgan aytganlaridan keyin alini gapi to'g'ri ekan mani gapim noto'g'ri ekan deb hazrati alini gapiga qo'shilgan ekanlar va haligi iddada o'tirgan ayolni o'ziga nikohlab olib xotin qilib yashagan inson ajrab idda o'tirib chiqqandan keyin yana unga uylansa mumkinligi to'g'risida fatvoga qo'shiligan ekan shuning uchun uylanayotgan har bir inson o'zi uylanayotgan ayol uni nikohiga halolmikan uni nikohlab olsa bo'larmikin degan savolni berish kerak ba'zi bir ayollarni nikohlab olish mutlaqo harom bo'ladi misol uchun yaqin qarindoshlarini eri bor ayollarni va hokazo va hokazo shuningdek vaqtinchalik uylanib bo'lmaydigan ayollar bor ana shu vaqtinchalik uylanib bo'lmaydigan ayollardan bittasi iddada o'tirgan ayollar bo'ladi ularga sovchi qo'yib ochiq oydin sovchilik ham qilib bo'lmaydi va ularni nikohiga ham olib bo'lmaydi nikohga mabodo birov olgan bo'lsa bilingan vaqtida nikohni buzishga majburiyat yuklatiladi va buni buzish kerak bo'ladi shuning uchun bunaqa narsalarda nihoyatda ehtiyot bo'lmog'imiz lozim ba'zi bir qilgan odamlar bo'lsa ishlarini to'g'irlab olsin bundan keyin esa bunaqa xatolarga yo'l qo'ymaslik uchun harakat qilishimiz hammamizning burchimizdir